Uzreport kanaldan Oqboy va mushtari bo'laman. Savolim shunday iborat ediki, masalan, mana hozir maktablarda o'rta maxsus diplomga ega bo'lgan o'qituvchilarni ishdan olib, o'rniga oliy ta'limni oliy ma'lumotli o'qituvchilar qo'yilyapti. Ularni orasida lekin ko'p yillik stajga ega bo'lgan o'qituvchilar ham bor. Endi ular nima qiladi? Shu haqida javob bera olsam. Endi agar aniq maktabni aytsangiz yaxshi bo'lardi. To'g'ri, o'zi malaka talabi degan narsa bor. Men endi harakat qilaman bu savolga javob berishga. O'zim iqtisodchi bo'lsam ham. Tog'asiz Zunzeh Markov. Ha, endi malaka talabi degan narsa bor. To'g'ri tushuning. Lekin hech qaysi hozir maxsus, o'rta maxsus ma'lumotga ega o'qituvchiga qo'l bilan ko'rsatib, "Sen joyingni bo'shat" degan holatni siyosat qilganimiz yo'q. Maqsadimiz ta'lim sifatini oshiramiz dedikmi? Ta'lim sifatini oshirish uchun bo'lgan xomashyo bo'lgan asosiy ustozlarimizni saviyasini ko'tarish. Bosqichma-bosqich rejalar qo'yilgan o'sha tizimda o'qituvchilarni, ustozlarni kompetensiyasini, saviyasini oshirish bo'yicha. Lekin siz savolingiz bo'yicha tizimda bizda hali ham o'rta maxsus ishlab turibdi. Ularga imkoniyatlar beryapmiz. Kerak bo'lsa o'sha sirtqi o'qish imkoniyatlari ham bor. Kerak bo'lsa ularga, lekin aytmoqchimanki, hech qaysi biz o'qituvchida ularda o'zi instrumenti bor, ish haqqi masalasi bor. O'rta maxsusni oyligi bilan toifaga ega bo'lgan o'qituvchining oyligida katta farq bor. Biz hali savol berdilar ish haqqini oshirish bo'yicha. Bizning kelgusidagi ish haqqini rag'batlantirish tizimi ham malakaga bog'laymiz oylikni to'lovini. Ya'ni aytmoqchimanki, kim tizimda yaxshi ishlayman desa, xohlaydimi, xohlamaydimi, oliy ma'lumotini ham oshiradi, malakasini ham oshiradi. Shu narsa qilgan rag'batlantiruvchi mexanizm bo'ladi. Bizni bu mexanizmimiz jazolash yo'li bilan yoki sun'iy holati bilan uni o'rta maxsus ishni bo'shatsin degan holat. Agar shunaqa manzilli holat bo'lsa aytsangiz, uni ham tayyor etib biz savolingizga aniq javob beramiz. Ya'ni hozir ya'ni ishni bo'shadi, o'rta maxsus bo'lsa ham deyman. O'rta maxsus hali ham ishlab yuribdi. Tizimda bor. Tizimda ishlab yurishibdi. O'rta maxsuslarimiz bor. O'rta maxsuslarga bitta narsasi bor, hali aytdim, o'tgan yili biz dars taqsimoti bo'yicha nizom ishlab chiqdik deb. Faqat mana o'sha maktabda oliy toifali, birinchi toifali, yuqori sertifikatlarga ega bo'lgan o'qituvchi ishlab turgan bo'lsa, o'rta maxsusga kam soat qoladi. Chunki o'sha ustuvorlik bo'yicha, meni fikrim tushundingiz-ku, dars taqsimoti malakasiga qarab, kompetensiya va salohiyatdan kelib chiqib taqsimlanadi. Lekin o'rta maxsus ishdan ketsin degan unaqa siyosat olib borilmayapti.